Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ya hamd sanalar olsun. Bugün faziletli Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretlerinin Tafsir-i Hilal ve Bahtiyar Oyla kitaplarını Rusça tercümelerini takdimatı bulu yaptı. Hilal Naşr Matbua Naşriyat Mecmuası halkımızda bu kitaplarının Rusça tercümelerini takdim kılıçtan bir nihayet memnun. Ustazımız Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Hazretleri yurtimizning fahri yetuk alloma u kishining Tafsir-i Hilal asarlari so'nggi uzoq davr ichida ilk bor yozilgan katta asar bo'ldi. Bu asarni yozish bilan ustozimiz butun dunyoga donga ketgan Moron Nahr mufassirlari maktabini yana qayta tikladilar. Bu go'zal an'anani davom ettirdilar. Xalqimiz ushbu kitobdan Alloh taoloning kalomini tanidi. Dinini o'rgandi, diniga to'g'ri amal qilishni o'rgandi. Va bu nozik masalada zalolatga ketmaslikni o'rgandi. Baxtiyor oila kitobi esa bugungi kundagi eng dolzarb masalalardan biri bo'lgan oila masalasini, oila qadriyatlarini diniy nuqtai nazardan, islomiy shariatimiz nuqtai nazaridan qanday bo'lishi kerakligini o'rgandi. Bizi haqiqiy asli milliy qadriyatlarimizga asosan oila qanday tarkib topish kerak, oila qanday qurilishi kerak va unda qanday yashash kerakligini o'rgandi. Ustozimizning har bir amallari albatta Qur'onning oyatlariga yoki Payg'ambar alayhissalomning hadislariga binoan bo'lar edi. O'zingga ravo ko'rgan narsani birodaringga ham ravo ko'rmaguncha mu'min bo'lmaysan degan hadisga binoan ustozimiz mana shu kitoblardan olinayotgan katta foydani ko'rib, qardosh xalqlarimiz, qo'shni davlatlardan kelayotgan juda ko'p iltimoslarga binoan bu kitoblarni bir necha tillarga tarjima qilishni boshlaganlar. Mana bugun ana shu ulkan mehnatning bir go'zal samarasini ko'rib turibmiz. Ushbu kitobni rusiy zabon birodarlarimizga taqdim qilinyapti. Alloh taolo bu ulkan mehnatning avvalo ustozimizning o'zlari uchun, qolaversa xalqimiz uchun, uni o'qigan har bir mu'min musulmon uchun manfaatli bo'lishini nasib qilsin. Ushbu qilgan ilm yo'lidagi mashaqqatli mehnatlarini o'zlariga sadaqa-i joriya qilsin.